Endi bu shogirdlar, bu yerda to'planganlar hammasi bizni qo'shiqlarimizni bittadan aytganlar ham bor, aytmagan ham bor, lekin eshitganlar bor. Bu qo'shiqni yaratilganiga ancha yil bo'lgan. 1-2 yil avval Muqimiy, ya'ni Qo'qondagi o'sha institut yigitlari, qizlari to'plandi, o'sha yerda bir kecha qildik. Shu yerda aytib berganman bu qo'shiqni. Keyin qarasam, mana bir ikkita shogirdlarim bu ashulani so'zini olib, boshqa bitta ashulani muzikasi olib aytayotgan ekan. Xato bo'ldim, eshitib. Shuning uchun mana qurilgan imoratni buzib bo'lmaydi. Shogirdlar agar shunaqa qiladigan bo'lsa, u shogirddan biz voz kechamiz. Ishi yurishmay qoladi keyin. Shuning uchun buzmaslikka harakat qilib, o'zini aytishga harakat qilish kerak. Ma'rakalarda ashulasini hammasini aytadi. Otani yozibdi ashulasini hammasini aytadi. Ularni hurmatidan, buzib qo'yishdan qo'rqib aytmasin. Shuning uchun shogirdlar, sizlarga maslahat, shu ulug' zotlarni haligi qurilgan imoratlar bor. Mana ko'z oldingizga keltiring. Misrdagi o'sha hali mana qurilgan imoratlar bor, qadimgi zamondagi. Ha, piramida deysizlar sizlar. O'shani yoniga bitta bunaqa imorat qurib bo'ladimi? Yo ayvon qilib bo'ladimi unga? Yo boshqa qilib bo'ladimi? Ko'z oldingizga keltiring. Shuning uchun qo'shiqlarda ham o'zini egasi bor. U birovning farzandidek narsa. Uni buzishga hech kimning haqqi yo'q. Bir ikki marta aytdim u yigitlarga, yaxshi qilmadinglar dedim. Menimcha u ham yetib bormadi shekilli. O'sha Qo'qonda bu ashulani aytganimda birinchi aytilishda hamma student qo'shilib aytgan. Shu ashulani aytib beray, Hazrat Amir Alisher Navoiy 9 yoshida yozgan g'azali bu. Uni Hazrat Lutfiy pirlarimiz, pir ustozlaridan biri Hazrat Lutfiy u yoshda 80 dan oshgan, 90 ga yetib qolgan odam edi. Pir mana bu mashqini ko'rib bering desa ko'ribdi. Voh, qani endi shu g'azalga butun shuncha yil yozgan g'azalimni almashtirardim degan ekanlar. Shuning uchun shuni aytib bera qolay sizlarga.